Okean ortiga, jahon chempionatiga bepul borishni istaysizmi? Houston stadioni, O'zbekiston va Portugaliya to'qnashuvi. Klik o'zining Klik Chempion aksiyasi orqali naqd 5 kishiga ana shunday tarixiy sayohatni sovg'a qilmoqda. Eng zo'r joyi, bu faqatgina chiptaning o'zi emas, balki to'liq tur paket. Toshkentdan Houstongacha bo'lgan avia chiptalar, shinam mehmonxona va, albatta, stadiondagi o'yinga chipta. Barcha xarajatlarni Klik o'z bo'yniga oladi. Xo'sh, buning uchun nima qilish kerak? Hammasi juda oddiy. Klik Super App ilovasiga kirasiz, Klik Chempionni bosib, penalti tepasiz. Sizga har kuni bitta bepul zarba beriladi. Darvozaga yo'llangan har bir aniq gol bu bosh sovrin uchun bitta imkoniyat degani. Birinchi golni urishingiz bilan avtomatik tarzda aksiya ishtirokchisiga aylanasiz. Endi eng qiziq joyi: qanday qilib yutish imkoniyatini oshirish va ko'proq zarbalarga ega bo'lish mumkin? Buning uchun Klik orqali kundalik to'lovlar yoki kartadan kartaga pul o'tkazmalarini amalga oshirish kifoya. Qolgan ma'lumotlar va imkoniyatingizni bir necha karra oshirish yo'llari haqida keyingi videoda aytib beraman. Hozir esa ilovaga kiring va birinchi golingizni uring. Hammaga omad!